Assalomu alaykum. Efirda tahlilnoma. Yozning so'nggi oyi, avgustni ham boshlab oldik. O'zgarishlarga boy, har daqiqasi oltinga teng bo'lgan bugungi kunlarimizning qadrini anglagan xalqimizga farovon hayot yaratish bugungi siyosatimizning asosiy vazifasi. Ko'pchilik uchun dam olish soatlari bo'lgan yakshanba, ya'ni 5-avgust kuni davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev mamlakatimizda rasmiy tashrif bilan bo'lib turgan Hindiston Respublikasi Tashqi ishlar vaziri Sushma Svaraj xonimni qabul qildi. Dastlabki sharhimiz shu haqda. Davlatimiz rahbari mehmonni samimiy qutlar ekan, O'zbekiston va Hindiston o'rtasidagi do'stlik va strategik sheriklik munosabatlari izchil rivojlanib borayotganini chuqur mamnuniyat bilan ta'kidladi. Joriy yil iyun oyida Sindao shahridagi Shanghai hamkorlik tashkiloti sammiti doirasida bo'lib o'tgan oliy darajadagi muzokaralar va uning yakunlari bo'yicha erishilgan kelishuvlar amaliy hamkorlikning yangi yo'nalishlarini belgilab olish imkonini berdi. Suhbatda mamlakatlarimiz o'rtasidagi keng ko'lamda, avvalo savdo-iqtisodiy, investitsiya, innovatsiya va madaniy-gumanitar sohalardagi hamkorlikni yanada kengaytirish va mustahkamlash muhimligi alohida qayd etildi. Farmatsevtika va tibbiyot, axborot texnologiyalari, qishloq xo'jaligi, turizm va boshqa tarmoqlarda qo'shma loyihalarni amalga oshirish istiqbollari muhokama qilindi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining Hindistonga bo'lajak davlat tashrifi O'zbekiston va Hindiston o'rtasidagi azaliy ko'p asrlik do'stlik rishtalariga asoslangan munosabatlarda yangi davrni boshlashga, ikki tomonlama hamkorlikni yanada yuqori bosqichga olib chiqishga qaratilgani alohida ta'kidlandi. Xalqaro va mintaqaviy siyosatning tomonlarini qiziqtiruvchi dolzarb masalalari yuzasidan ham fikr almashildi. Tashqi ishlar vaziri Sushma Svaraj davlatimiz rahbariga samimiy qabul uchun chuqur minnatdorlik bildirib, Hindiston Respublikasi prezidenti Ram Nath Kovind va bosh vaziri Narendra Modining salomi va ezgu tilaklarini yetkazdi. Hindiston hukumati mamlakatimizni jadal ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish, aholi turmush darajasi va sifatini yuksaltirish borasida O'zbekistonda amalga oshirilayotgan keng miqyosli islohot va yangilanishlarni to'liq qo'llab-quvvatlashi ta'kidlandi. Hindiston mamlakatimizning mintaqada xavfsizlik, barqarorlik va taraqqiyotni ta'minlash borasidagi tashabbuslarini yuqori baholashi va qo'llab-quvvatlashi alohida qayd etildi. Sushma Svaraj Hindiston Respublikasining O'zbekiston Respublikasi bilan ko'p qirrali hamkorlik va strategik sheriklik munosabatlarini yanada mustahkamlashga intilishi qat'iy ekanini ta'kidladi. Bu hafta ham mamlakatimiz siyosiy, iqtisodiy, ijtimoiy hayotida ko'plab yangiliklarga boy bo'ldi. Prezident tomonidan yuqori saviyada o'tkazilgan uchrashuvlar, qabul qilingan hujjatlar bunga misol bo'la oladi. Endi 7 kunning eng muhim voqealarini esga olamiz. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev raisligida 31 iyul kuni g'o'za rivojini jadallashtirish, g'alla o'rimidan bo'shagan maydonlarga takroriy ekinlar ekish, aholi tomorqasidan samarali foydalanish va qishloq xo'jaligi mahsulotlarini eksport qilish masalalariga bag'ishlangan video selektor yig'ilishi o'tkazildi. Ma'lumki, joriy yil 4 iyul kuni bo'lib o'tgan video selektor yig'ilishida 5 iyuldan 5 sentyabrga qadar hosilga hosil qo'shish dolzarb 2 oyligi e'lon qilingan edi. O'tgan vaqt mobaynida g'o'za rivojining kechikishi bartaraf etilmagani, g'o'za rivoji hali ham 8-10, ba'zi joylarda 10-15 kunga orqada qolayotgani ta'kidlandi. Qishloq xo'jaligidagi vazifalarni bajarishda kamchiliklarga yo'l qo'ygani uchun Zardor, G'uzor, Bag'dod va Uchi tumanlari 4 sektor rahbarlarini lavozimidan ozod qilish bo'yicha topshiriq berildi. Paxta maydonlarida agrotexnik tadbirlarni o'z vaqtida va sifatli o'tkazish, g'o'zani chanqatmay, qator oralariga ishlov berish, sug'orish ishlarini to'g'ri tashkil etish, g'o'za zarar kunandasi va hasharotlarga qarshi kurashish zarurligi qayd etildi. Yig'ilishda g'alladan bo'shagan maydonlarga takroriy ekinlar ekishni yakunlash, mavjud muammolarni tezkor bartaraf etish maqsadida mutasaddilarga 5 kun muddatda takroriy ekindan olinadigan mahsulotlarni xarid qilish bo'yicha shartnomalar tuzishni, 10 kun muddatda bonak mablag'lari to'la berishni yakuniga yetkazish choralarini ko'rish vazifasi topshirildi. Joriy yilda 161 ta tomorqa xizmati korxonasi tashkil etildi. Ularning faoliyatini yo'lga qo'yish uchun 471 milliard so'm kredit ajratish ko'zda tutilgan. Shuningdek, fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalarini qo'llab-quvvatlash jamg'armasiga 500 milliard so'm, har bir oila tadbirkor dasturi doirasida aholi uchun 400 million dollar ajratildi. Lekin shunday sa'y-harakatlarga qaramay, tomorqadan samarali foydalanishni tashkil etishda fermer, dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi tomorqa xizmati kutilganidek faollik ko'rsatmayapti. Mutasaddilar ajratilgan mablag'lardan maqsadli foydalanishni qat'iy nazoratga olishi, tomorqada bo'shagan maydonlarga takroriy ekin ekish ishlarini yo'lga qo'yishi zarur. Yig'ilishda mahsulot hamda xizmatlarni eksport qilish bo'yicha prognoz ko'rsatkichlarini bajarish yuzasidan amalga oshirilayotgan chora-tadbirlar ham muhokama qilindi.
O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev 1-avgust kuni Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki prezidenti Suma Chakrabartini qabul qildi. Uchrashuvda o'zaro manfaatli hamkorlikni yanada kengaytirish, avvalo asosiy tarmoqlardagi islohotlarni qo'llab-quvvatlash va ularning strategiyasini ishlab chiqish, korxonalarni xususiylashtirishga tayyorlash, davlat-xususiy sheriklik mexanizmlarini joriy etish, hududlarni kompleks rivojlantirish, shuningdek mamlakatimiz iqtisodiyotiga xususiy investitsiyalarni jalb etishga qaratilgan yangi dastur va loyihalar bilan boyitish masalalari muhokama qilindi. Mamlakatimiz prezidenti Shavkat Mirziyoyev 3-avgust kuni uzum plantatsiyalarini ko'paytirish, vinochilikni rivojlantirish, alkogolli mahsulotlar ishlab chiqarish va eksport qilishni kengaytirish masalalariga bag'ishlangan yig'ilish o'tkazdi. Mamlakatimizda 73 ming gektar tokzor mavjud, uning 10 ming gektarda vinobob uzum yetishtiriladi. Shundan o'z sharob sanoat korxonalariga tegishli tokzorlar 4.3 ming gektarni tashkil etadi. Ishlab chiqarish ehtiyojlarini qoplab bo'lmaydi. Shu bois o'z sharob sanoat korxonalari 2020 90 gektarga vinobob uzum ko'chatlari ekilgan. Hokimliklar ajratgan 6.8 ming gektar yer maydonining 2.5 ming gektarida kuzga borib tokzorlar tashkil etish mo'ljallanmoqda. Hosil, ya'ni xomashyo kamligiga, o'z sharob sanoat aksiyadorlik jamiyati tarkibidagi agrofirmalarning sustkashligi va loqaydligi ham sabab bo'lmoqda. 21 agrofirmaga qarashli yer maydonlarining faqat 1.1 ming gektari tokzor bo'lib, qolgan 1.3 ming gektari umuman o'zlashtirilmagan. Bu firmalar 2017 yilni 3 milliard so'm zarar bilan yakunlagan. Shularni hisobga olib, mutasaddilarga uzumchilikni va uzumni qayta ishlashni keskin rivojlantirish, alkogol mahsulotlarini ishlab chiqarish quvvatlarini modernizatsiya qilish va yangi quvvatlar tashkil etish bo'yicha 5 yillik dastur ishlab chiqish topshirildi. Yig'ilishda sohaga to'g'ridan-to'g'ri investitsiyalar jalb qilish ishlari ham talab darajasida emasligi qayd etildi. O'z sharob sanoat tizimidagi aksariyat korxonalarda uskunalar eskirganiga, vinochilik va alkogol mahsulotlari ishlab chiqarish investitsiya kiritish uchun eng qulay tarmoqlardan biri ekaniga qaramay, ayni paytda o'zlashtirilayotgan investitsiyalarning atiga 0.5% shu sohaga to'g'ri keladi. Yig'ilishda mamlakatimiz hududiga alkogol va etil spirti mahsulotlari noqonuniy yo'llar bilan kirib kelishining oldini olish masalasi ham ko'rib chiqildi. Davlat bojxona qo'mitasi huquqni muhofaza qilish organlari bilan birga bu muammoni bartaraf etish yuzasidan tezkor tadbirlarni kuchaytirishga alohida e'tibor qaratish zarurligi ta'kidlandi. 1-avgust kuni qabul qilingan mamlakatimiz prezidentining O'zbekiston Respublikasida investitsiya muhitini tubdan yaxshilash chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoniga binoan 2018 yil 1-sentyabrdan davlat va jamoat ehtiyojlari uchun yer uchastkalarini olib qo'yish to'g'risidagi qaror qabul qilishga faqat yer uchastkasi olib qo'yilishi rejalashtirilayotgan manfaatdor shaxslar bilan ochiq muhokama o'tkazilgandan, shuningdek foyda va xarajatlar baholangandan keyin yo'l qo'yiladi. Yer uchastkalarini olib qo'yishda jismoniy va yuridik shaxslarga tegishli bo'lgan turar joy va ishlab chiqarish binolari imoratlar va inshootlarning buzilishiga ko'chmas mulkning bozor qiymati va olib qo'yish sababli mulkdorga yetkazilgan zararning o'rni to'liq qoplangandan keyin ruxsat beriladi. 2018 yil 1-oktyabrdan investorlarga qishloq xo'jaligiga mo'ljallanmagan yer uchastkasini 50 yilgacha muddatga, lekin arizada ko'rsatilganidan kam bo'lmagan muddatga investitsiya loyihalarini amalga oshirish uchun uzoq muddatli ijaraga berilishi, ko'chmas mulk obyektlarini qurish uchun yer uchastkalariga doimiy egalik qilish huquqini auksion orqali sotilishi ko'zda tutilgan. Shuningdek, farmonda chet el investitsiyalari ishtirokidagi korxonalar ustav fondidagi xorijiy investitsiyalar ulushining eng kam miqdorlari ro'yxatdan o'tish uchun davlat bojlari kamaytirildi. Shu kuni davlatimiz rahbari madaniyat va san'at sohasida davlat xususiy sheriklikni rivojlantirish uchun shart-sharoitlar yaratish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorga imzo chekdi. Unga muvofiq madaniyat va san'at yo'nalishidagi nodavlat muassasalarining binolarini qurish uchun bepul asosda doimiy foydalanishga yer uchastkalari ajratiladi. Ana shunday dargohlarni bo'sh turgan davlat mulki obyektlari faoliyat ko'rsatmayotgan madaniyat va san'at muassasalarining binolarini nol xarid qiymatida sotish, foydalanmayotgan binolarni yoki ularning bir qismini ijara haqining nol stavkasi maqsadli foydalanish uchun xususiy sheriklarga beriladi. Shu maqsadda tuzilgan davlat sherikchilik bitimlari kamida 30 yilgacha konsessiya asosida qurilish uchun yer uchastkasi yoki rekonstruksiya qilish va jihozlash uchun bino ajratish bitimi 15 yilgacha xususiy sherikning mol-mulki negizida tashkil qilingan madaniyat va san'at nodavlat muassasalarini moddiy texnik, moliyaviy va metodik ta'minlash bitimi kamida 10 yil, otalik shaklidagi xayriya faoliyatini olib borish bitimi kamida 1 yil amal qiladi. Imtiyozli kreditlar tijorat banklari tomonidan madaniyat va san'at sohasida faoliyat yurituvchi tadbirkorlik subyektlariga 10 yil muddatga, shu jumladan 3 yillik imtiyozli davr bilan yillik 7% stavka bo'yicha ajratib beriladi.
2 avgust kuni davlatimiz rahbari qabul qilgan O'zbekiston Respublikasida sog'liqni saqlashni boshqarishning innovatsion modelini joriy etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga ko'ra tashkil etilgan O'zbekiston Respublikasi innovatsion sog'liqni saqlash milliy palatasining asosiy vazifalari belgilab berildi. Milliy palata huzurida sog'liqni saqlashning innovatsion modelini joriy etish bo'yicha maslahat kengashi va innovatsion sog'liqni saqlashni qo'llab-quvvatlash jamg'armasi tashkil etiladi. O'zbekiston prezidentining 3 avgustdagi mamlakatimiz temir yo'l transporti sohasi xodimlaridan bir guruhini mukofotlash to'g'risidagi farmoniga binoan tizimdagi ko'p yillik fidokorona mehnati sohani zamon talablari asosida rivojlantirish, mintaqa va jahon miqyosida muhim ahamiyatga ega bo'lgan yirik loyihalarni muvaffaqiyatli amalga oshirish borasidagi katta xizmatlari, xalqaro standart va talablarga mos yangi temir yo'llarni barpo etish, tarmoqning barqaror va samarali faoliyat ko'rsatishini ta'minlash, xizmat ko'rsatish darajasi va sifatini yuksaltirish hamda yuqori malakali kadrlar tayyorlash ishlariga qo'shgan munosib hissasi uchun 26 nafar temir yo'lchi faxriy unvon, orden va medallar bilan taqdirlandi. 1 avgust kuni Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki prezidenti Suma Chakrabartini qabul qilgan davlatimiz rahbari mehmonni qutlar ekan, O'zbekiston bilan Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki o'rtasidagi o'zaro manfaatli hamkorlik yuqori sur'atlarda rivojlanib borayotganini chuqur mamnuniyat bilan qayd etdi. Uchrashuvda bugungi kunda yurtimizda qishloq infratuzilmasini rivojlantirish va uy-joy qurish, energetika tarmog'i va kommunal xo'jalik obyektlarini modernizatsiya qilish, biznesni qo'llab-quvvatlash va boshqa yo'nalishlarda umumiy qiymati 1 milliard dollardan ortiq istiqbolli loyihalar ko'rib chiqilayotgani qayd etilib. Shundan qiymati 600 million dollargacha bo'lgan loyihalarni yaqin oylarda ma'qullash rejalashtirilayotgani ham aytib o'tildi. Shu va boshqa masalalar tafsiloti hozirgi sharhimizda. Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki xalqaro investitsion mexanizmining yirik qismi bo'lishi bilan birga Markaziy Yevropadan Markaziy Osiyogacha mintaqada yirik investor ham hisoblanadi. Tashkilotga 1991-yilda sotsialistik tuzum o'z umrini o'tab bo'lgan yosh mamlakatlar uchun bozor iqtisodiyotiga o'tish sharoitida yangi xususiy sektorni yaratish masalasi birlamchi bo'lgan bir davrda unga ko'maklashish maqsadida asos solindi. O'z mablag'laridan tashqari bank amalga oshirilayotgan loyihalarga sezilarli hajmdagi to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalarni ham jalb qiladi. Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki bu bilan o'z tijoriy sheriklari bilan birga xususiy korxonalarga ham kapital yotqizadi. Bular banklar, korxona va kompaniyalarni loyihaviy moliyalashtirish, yangi tashkil etilgan ishlab chiqarish korxonalari bilan birga mavjudlarni ham qo'llab-quvvatlashni bildiradi. Bankning O'zbekiston bilan hamkorligi 1992-yildan boshlangan. 2017-yildan boshlab tomonlar o'rtasidagi hamkorlik yangi bosqichga, keng miqyosga chiqdi. Eslatib o'tamiz, 2017-yilning mart oyi o'rtalarida Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki prezidenti janob Suma Chakrabarti O'zbekistonga tashrif buyurib, mamlakatimiz rahbari bilan uchrashgan va unda hamkorlikning yangi ustuvor yo'nalishlari belgilab olingandi. Oradan bir necha kun o'tib, Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki rahbari prezident Shavkat Mirziyoyevga maktub yo'llab, mamlakatni rivojlantirishda amalga oshirilayotgan ishlarni obro'li moliya instituti yuqori baholashini alohida ta'kidlagan. Biz O'zbekiston hukumatining mamlakat taraqqiyoti, fuqarolarning farovon hayot kechirishiga qaratilgan islohotlarni amalga oshirishdagi harakatlarni qo'llab-quvvatlashga tayyormiz. Sizning 2017-2021 yillarda O'zbekistonni rivojlantirish harakatlar strategiyangizda bankning bir necha ustuvor yo'nalishlari ham aks etgan. Alohida ta'kidlash lozimki, unda fuqarolik jamiyati va demokratik tamoyillarni mustahkamlash, iqtisodni liberallashtirish, qonun ustuvorligini ta'minlash va ishbilarmonlik muhitini shakllantirish, shuningdek, O'zbekistonning qo'shnilari bilan aloqalarni mustahkamlash kabi muhim masalalarga e'tibor qaratilgan. Biz kichik va o'rta biznes, bank sektorini qo'llab-quvvatlash, shuningdek, yaqin orada o'z natijalarini ko'rsatajak investitsion iqlimning kelgusida ham yaxshilanishini ta'minlashga xizmat qiluvchi texnik va konsultativ loyihalarimizning tezroq ishga tushishini intizorlik bilan kutyapmiz. O'tgan bir yil ichida bank kredit liniyalari orqali 190 million dollar ajratilgani hamkorlik dinamikasining oshayotganini bildiradi. Bu hali boshlanishi, janob Chakrabartining O'zbekistonga bu galgi tashrifi bankning rejalari jiddiy ekanini ko'rsatadi. Bugungi kunda umumiy qiymati 1 milliard dollardan ortiq istiqbolli loyihalar ko'rib chiqilmoqda. Shundan qiymati 600 million dollargacha bo'lgan loyihalarni yaqin oylarda ma'qullash rejalashtirilmoqda. O'zbekiston prezidenti bilan uchrashuvda o'zaro manfaatli hamkorlikni yanada kengaytirish, avvalo asosiy tarmoqlardagi islohotlarni qo'llab-quvvatlash va ularning strategiyasini ishlab chiqish, korxonalarni xususiylashtirishga tayyorlash, davlat xususiy sheriklik mexanizmlarini joriy etish, hududlarni kompleks rivojlantirish, shuningdek, mamlakatimiz iqtisodiyotiga xususiy investitsiyalarni jalb etishga qaratilgan yangi dastur va loyihalar
bilan boyitish masalalari muhokama qilindi. Suma Chakrabarti O'zbekistonda davlat va jamiyat qurilishi sohasida yangi bosqichda amalga oshirilayotgan mamlakatning barqaror rivojlanishini ta'minlash, aholi turmush darajasi va sifatini oshirishga, shuningdek O'zbekistonning xalqaro maydondagi nufuzi yuksalishiga xizmat qilayotgan islohotlar va o'zgarishlarni, iqtisodiyotdagi liberallashtirish jarayonlarini yuqori baholadi. Ko'rinib turibdiki, tomonlar o'zaro hamkorlikni faollashtirish tarafdori. Buni Yevropa tiklanish va taraqqiyot bankining O'zbekistondagi vakolatxonasi rahbari Alkes Drakinos ham bizning dasturimiz uchun bergan eksklyuziv intervyusida ta'kidlab o'tdi. President of Uzbekistan has been Shavkat Mirziyoyevning davlat tepasiga kelganidan so'ng mamlakatda amalga oshirilayotgan islohotlarning surati keskin o'sa boshladi. Xalqaro hamjamiyat bunday islohotlarga katta e'tibor qaratadi va doim qo'llab-quvvatlashga tayyor. Biz esa bunga o'zimizning hissamizni qo'shish uchun bu yerga kelganmiz. And we are here to support this change. Tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash. Bu yo'nalish bankning ustuvor yo'nalishlaridan biri sifatida belgilangani tasodif bo'lmasa kerak. Private business, the private sector. Bizning loyihalarimiz davlat sektoridagi korxonalarni qo'llab-quvvatlashga, shuningdek, tadbirkorlikka ko'maklashga ham yo'naltirilgan. Biz kichik biznes bilan birga ish yuritamiz, chunki ayni yo'nalish mamlakat kelajagini belgilab beruvchi ko'plab ish o'rinlarini yaratadi. Xususan, Yevropa tiklanish va taraqqiyot bankining moliyaviy ko'magi yordamida kichik va o'rta biznesni rivojlantirishga hissa qo'shamiz. Joriy yilda esa 12 dan 15 tagacha yangi loyihalarni amalga oshirishni maqsad qilganmiz. Yaqin vaqt ichida bu raqamlarni 2 karraga ko'paytirishni rejalashtiryapmiz. We hope to pass this number in the years to come. Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki rahbarining tashrifidagi amaliy natija muhim yo'nalishlarni o'z ichiga olgan ikkita memorandumning imzolanishi bo'ldi. One memorandum of understanding is Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki rahbarining so'nggi tashrifi mobaynida bir emas, ikkita o'zaro anglashuv memorandumiga imzo chekildi. Birinchi memorandum kapital bozorini rivojlantirishni qo'llab-quvvatlashga qaratilgan. Biz buni texnik ko'mak, ekspertlarni jalb qilish va investitsiyalar orqali amalga oshiramiz. Ikkinchi yo'nalish esa xususiylashtirish uchun qulay sharoitlar yaratishda hukumat bilan hamkorlikni ko'zda tutadi. Biz mamlakat hukumati bilan investitsiyalar hajmini oshirish bo'yicha o'zaro yaqin hamkorlikni yo'lga qo'yamiz. EBRD is doing with its experience. Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki ko'p yillik tajriba va o'zining muvaffaqiyat retseptiga ega. Ilgari hamkorlik qilgan boshqa davlatlarimiz singari, birinchi navbatda hukumat bilan konsultatsiya o'tkazish uchun o'zimizning ekspertlarimizni chaqiramiz. Yo'lga qo'yadigan loyihalarimizning yakuni esa investitsiyalar bo'lishi kutiladi. Bu kapital bozori, shuningdek, xususiylashtirish tizimida katta ahamiyatga ega va bu o'z navbatida davlatning iqtisodiy o'sish sur'atining oshishiga yordam beradi. Yana bir muhim jihat haqida. O'zbekistondagi faoliyatida bank Markaziy Osiyo mintaqasida o'zaro hamkorlikni asosiy shartlardan biri qilib belgilagan. For us, Uzbekistan is now the most interesting country we have. Ayni damda O'zbekiston Markaziy Osiyoda biz hamkorlik qilayotgan davlatlar orasida eng istiqbollisi sanaladi. Biz hukumatingiz bilan iliq munosabatlarni yo'lga qo'ymoqdamiz. 33 million aholi ichida iqtidorli yoshlar juda ko'p. Shuningdek, O'zbekistonning qo'shni davlatlar bilan aloqalarini yaxshilayotgani mintaqaviy hamkorlik muvaffaqiyatiga zamin hozirlaydi. Yevropa tiklanish va taraqqiyot bankining yangi strategiyasi final bosqichiga chiqqan va u 3 ta asosiy yo'nalishni belgilab oladi. Birinchisi xususiy sektorni qo'llab-quvvatlash. Ikkinchisi musaffo energetikani rivojlantirish, tabiiy boyliklardan samarali foydalanish. 3-chi bosqich esa savdo-sotiq va transport infratuzilmasiga qaratilgan. Biz bularning barchasini hukumat va moliyaviy institutlar yordamida amalga oshiramiz. Hozirgi kunda 4 ta mahalliy bank bilan hamkorlik qilyapmiz. Biz ularga nafaqat investitsiya bo'yicha yordam beramiz, balki ularning raqobatdoshligini mustahkamlashga xizmat qiluvchi ekspertiza xulosalari bilan texnik ko'mak beramiz va albatta imkon qadar xususiy sektor rivojida ijobiy ko'rsatkichlarga erishish uchun yanada ko'proq kompaniyalarni jalb qilishdan umidvormiz. And make them better equipped for the challenges of the economy today and in the future. Yevropa tiklanish va taraqqiyot banki bilan investitsion hamkorlik aniqlikka asoslangan, aniq sohalar, aniq mexanizm va albatta kutilajak natija. Bugun jahon maydonida O'zbekistonning yangi imiji shakllanib bormoqda. Buni 26 iyul kuni Washington shahrida bo'lib o'tgan diniy erkinliklarni qo'llab-quvvatlashga bag'ishlangan nufuzli xalqaro forum hamda Amerika Qo'shma Shtatlari va G'arbning boshqa ommaviy axborot vositalari, xorijiy va mahalliy ekspertlarning nufuzli anjuman haqidagi aks sadosi ham tasdiqladi. Xabar berganimizdek, unda 80 ta mamlakatdan tashqi siyosiy idoralarning 600 nafardan ortiq rahbari
xalqaro tashkilotlar, diniy yetakchilar va fuqarolik jamiyati faollari ishtirok etdi. Amerika Qo'shma Shtatlari davlat kotibi tomonidan ilk bor tashkil etilgan mazkur forumning ochilishida Michael Pompeo e'tiqod erkinligi taraqqiy etgan mamlakatda rivojlanish bo'lishini ta'kidlab, O'zbekiston bunga misoldir. Biz O'zbekiston tomonidan yanada erkin jamiyat barpo etish borasida ko'rilayotgan chora-tadbirlarni qutlaymiz deya alohida qayd etdi. As one example today, we applaud the steps that Uzbekistan is taking towards a more free society. Diniy erkinlik rivojlansa, mamlakat rivojlanadi. Bunga misol O'zbekistondir. Biz O'zbekistonning yanada erkin jamiyat qurish yo'lidagi qadamlarni olqishlaymiz. Ishonchimiz komilki, diniy erkinlik to'g'risidagi qaror mamlakat, jamoatchilik hamda butun mintaqaga juda katta uzviy ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Several governments have taken important steps. They've been wise to permit the construction of places of worship like churches and temples, thus becoming an even more attractive destination for international investment. O'zbekiston delegatsiyasi a'zolari anjuman ishtirokchilariga prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev tomonidan amalga oshirilayotgan mamlakatimiz ijtimoiy, siyosiy va iqtisodiy hayotining barcha jabhalariga daxldor bo'lgan keng miqyosli islohotlar dasturining muhim va uzviy yo'nalishlaridan biri ekani haqida alohida ta'kidlab o'tdi. Davlatimiz rahbarining ma'rifatli islom g'oyalarini targ'ib qilish, O'zbekistonda Imom Buxoriy xalqaro ilmiy tadqiqot markazi, Islom sivilizatsiyasi markazi hamda Islom akademiyasini tashkil etish borasidagi tashabbuslari to'g'risidagi axborot katta qiziqish bilan tinglandi. Davlatimiz rahbarining yana bir tashabbusi Birlashgan Millatlar Tashkilotining yoshlar huquqlari bo'yicha xalqaro konvensiyasini ishlab chiqish va qabul qilish bilan bog'liq. O'tkazilgan forumning ahamiyati, ishtirokchilarning diqqat markazida bo'lgan masalalar va ularning natijalari xususida O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senatining raisi, birinchi o'rinbosari Sodiq Safoyev tahlilnoma dasturiga eksklyuziv intervyu berdi. Yaqinda AQShning Washington shahrida din erkinligi masalasi bo'yicha vazirliklar konferensiyasida ishtirokchilar muhokamasi markazida qanday masalalar bo'ldi va umuman bu ko'lamdagi tadbirni tashkil etish zarurati va unga xalqaro hamjamiyat tomonidan qaratilgan ulkan e'tiborni siz qanday izohlaysiz? Bejiz emaski, mana shu konferensiyadan bir xulosalardan biri shundan iborat bo'ldiki, diniy erkinliklar ta'minlangan davlatlar gullab, yashnab, taraqqiyotga ega bo'ladi. Bejiz emaski, Birlashgan Millatlar Tashkilotining Umumjahon inson huquqlari haqidagi konvensiyasining 18-chi bandida aynan shu ta'kidlanganki, din, vijdon, fikr erkinligi har bir insonning ajralmas huquqlariga kiradi. Aynan bugungi kunda biz hammamiz ko'rib turibmizki, jahonda tanglik tobora ortib bormoqda. Ko'pgina qit'alarda, ko'pgina mintaqalarda afsuski mojarolar, qonli to'qnashuvlar tugayotgani yo'q. Notinch dunyoda yashayapmiz. Muhim jabhasi bu shuki va oldingi davrlardan farqli o'laroq bugungi kundagi mojarolar negizida asosan diniy masalalar yotmoqda. Butun jahonni bezovta qilayotgan muammolarni hal qilish asosiy yo'llardan biri bu diniy erkinlikni ta'minlash va bu borada ham mamlakatlarda to'g'ri bir siyosatni olib borish va shu bilan birga dunyo hamjamiyatini muvofiqlashtirilgan bir qandaydir yondashuvlarni ta'minlash va siz aytgan Washingtonda bo'lib o'tgan xalqaro konferensiya aynan shu masalaga bag'ishlangan edi. Ya'ni maqsad barcha mamlakatlarning bu boradagi sa'y-harakatini birlashtirish. Birinchidan vaziyatni tahlil etish. Chuqur. Unga baho berish. Shu asnoda xulosa sifatida nima qilmoq kerakligi haqidagi umumlashtirilgan bir qandaydir yondashuvlarni ishlab chiqish va nihoyat birgalikda mushtarak amalga oshiriladigan harakatlarni ishlab chiqish. Amerika Qo'shma Shtatlari davlat kotibi Michael Pompeo o'z ma'ruzasida mamlakatimizdagi taraqqiyotga alohida e'tibor qaratdi va O'zbekistonni demokratik jarayonlarni chuqurlashtirishga qaratilgan davlat siyosatining samarali amalga oshirilishi misolida ko'rsatdi. Amerika tomoni mamlakatda qonun ustuvorligini ta'minlash, fuqarolik jamiyati institutlarini rivojlantirish, diniy bag'rikenglik va millatlararo totuvlikni mustahkamlash borasida amalga oshirilayotgan amaliy qadamlarni yana bir bor mamnuniyat bilan qabul qildi.
Ayni mazkur masala yuzasidan AQSh prezidenti Donald Trump shu yilning may oyida Washingtonda ikki davlat rahbarlarining tarixiy sammiti chog'idagi nutqida alohida to'xtalib o'tgandi. O'tgan yili O'zbekistonga BMTning inson huquqlari bo'yicha kengashining din va e'tiqod erkinligi masalasi bo'yicha maxsus ma'ruzachisi Ahmad Shahid tashrif buyurib, o'zining qarashlarini ifoda etib tavsiyalar berdi. Shu yilning sentyabrida AQShning diniy erkinlik masalalariga oid maxsus topshiriqlar bo'yicha elchisi janob Brown Bekani O'zbekistonga tashrifi kutilmoqda. Bularning barchasi mamlakatimizda amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlarning natijalari xalqaro miqyosda tan olinayotganligi va e'tirof etilayotganligining amaliy ifodasi sifatida baholanishi mumkin. Sodiq Solihovich, siz muntazam ravishda xorijlik hamkorlar, hamkasblar bilan muloqotda bo'lasiz, uchrashib turasiz. Ular mamlakatimizda amalga oshirilayotgan o'zgarishlarga nisbatan qanaqa munosabat bildirishadi? Dastlab qanday fikrlar bildiriladi? Bilasizmi, sizning savolingizga javob berish uchun men shu misolni birinchi navbatda keltirmoqchimanki, mana shu bo'lib o'tgan konferensiya nihoyatda tanqidiy ruhda o'tdi. Bu tushunarli, chunki butun dunyoda bu diniy erkinlik bilan bog'liq bo'lgan muammo hammani bezovta qilyapti va bu yerda Birlashgan Millatlar Tashkilotining tadqiqotlari shunday bir keltirildiki, bugun zamonamizda, bugungi zamonda 80% aholi, butun dunyoni aholisining 80% u yoki bu tarzda diniy erkinliklar buzilayotgan jamiyatlarda istiqomat qilmoqda. 80%. Va bu borada eng qizig'i shundaki, asosiy ma'ruzada uni Amerika Qo'shma Shtatlari davlat kotibi Pompeo ilgari surdi. Unda faqatgina yagona bir davlat diniy siyosati to'g'ri olib borilayotganligi va islohotlar boshqa mamlakatlarga o'rnak bo'lishga sazovorligini aytildi. Bu ham bo'lsa O'zbekiston. Bu O'zbekistonning nihoyatda katta g'alabasi. Bu albatta, buni so'zsiz shuni ta'kidlashimiz kerak. Muhtaram yurtboshimiz, O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyevning olib borayotgan siyosati va oxirgi bir necha yil emas, oylar mobaynida mamlakatimizdagi bo'lgan o'zgarishlarni bir ko'rinishi va xalqaro hamjamiyat tomonidan e'tirofini bildiramiz. O'tgan yil sentyabr oyida Birlashgan Millatlar Tashkilotining Bosh assambleyasida bizning prezidentimiz o'zini tarixiy nutqlaridan chiqqanlarida ko'p boshqa masalalarni ko'targan holda aynan shu soha to'g'risida gapirib, prezidentimiz bugungi kunning asosiy muammosi terrorizmga, ekstremizmga qarshi kurashda biz islom dinini ulkan ma'rifatparvar potensialdan foydalanishimiz kerak. Insonparvarlik mohiyatini. Uni chuqur insonparvarlik, gumanistik mohiyatini biz ro'yobga chiqarishimiz kerak. Bu borada Imom Buxoriy, Naqshbandiy, Maturidiy kabi ulug' nomlarni, ularni fikrlarini biz hammaga yetkazib, shu orqali tarbiya berishimiz kerak degan fikrlarni aytgan edilar. Bu hammamiz esimizda. Bilasizmi? Shu nutq endi tugagandan keyin bir o'sha yerdagi kontaktlar vaqtida bir narsani biz guvohimiz bo'ldikki, prezidentimizni oldiga Turkiyaning prezidenti hurmatli Sayyid Erdo'g'on kelib, nihoyatda katta hayajon bilan, qandaydir bir ichki katta tuyg'u bilan, hattoki ko'ziga yosh kelishga yaqin bo'lgan holatda shuni aytdiki: "Qadirdonim, sizga ming rahmat. Birinchi bor Birlashgan Millatlar Tashkilotining ulkan minbaridan Imom Buxoriy nomi aytildi. Sizga ming rahmat. Yana bir bor ta'kidlaganingizki, islom dinini tajovuz bilan, terrorizm bilan hech qachon tenglashtirib bo'lmaydi va bu bizning muqaddas dinimizni doimo qo'riqlaymiz va uni nomini bulg'alashga hech kimga yo'l qo'ymaymiz" degan gapingiz bu nafaqat O'zbekiston uchun, barcha musulmonlar uchun muhim degan gapini hammamiz katta hayajon bilan o'shanda guvohi bo'lgan edik. Mana bu yangi bir munosabatni ko'rsatmoqda. Konferensiya chog'ida ham bu yaxshi yetkazildi bizning partnyorlarimizga. O'zbekistonning o'zini tamoyillari bor, o'z qandaydir yondashuvlari bor. Masalan, aytaylik, dunyoviy davlatni ta'minlash. Ikkinchidan, aytaylik, vatanimizga bir qandaydir bizga yod bo'lgan, begona bo'lgan diniy oqimlarni
zo'ravonlik bilan yoki har xil nayranglar bilan olib kirishga bu yerda qonuniy to'siqlar bor. Men o'ylaymanki, umuman olganda aynan O'zbekistonda bugun yangi model bu e'tirof etildi. Yangi model vujudga kelyapti, ya'ni dunyoviy davlatni rivojlantirish bilan, demokratik islohotlarni amalga oshirish bilan, shu bilan birga diniy bag'rikenglik va diniy ehtiyojlarni to'la qondirish uchun imkoniyatlar yaratilmoqda. Davlatimiz rahbarining nafaqat Birlashgan Millatlar tashkilotining oliy minbardan turib islom dinining asl mohiyatini, asl insonparvarlik mohiyatini keng jamoatchilikka yetkazish borasidagi takliflari qolaversa, mana shu yo'nalishda amaliy ishlarni ham taklif etganlar, balki Shanxay hamkorlik tashkiloti maydonlarida ham bugungi zamonaviy o'sha xatar, zamonaviy tahdidlarga qarshi kurashning muhim omili sifatida yosh avlodni barkamol inson etib tarbiyalash, salohiyatini yuzaga chiqarish muhimligi xususidagi takliflari ham keng jamoatchilik tomonidan qo'llab-quvvatlandi. Bu borada xalqaro ekspert va siyosiy doira vakillari tomonidan qanday mana shu tashabbuslar qanday baholanmoqda va umuman bu borada mamlakatimizda amalga oshirilayotgan ishlarga qanday munosabat bildirilmoqda? Prezident Shavkat Miromonovich Mirziyoyevning yoshlarga oid tashabbuslari nafaqat keng ekspert hamjamiyatida, xalqaro ilmda, hattoki yirik siyosatchilar ichida katta e'tibor jalb etdi va davom ettirmoqda bu e'tibor markazida bo'lishi. Nima uchun? Chunki bu doimo bizning prezidentimizga xos bo'lgan aniq, amaliy, konkret bir taklifdir. U butun dunyo hamjamiyatini bugun bezovta qiladigan masalani negiziga qaratilgan. U nafaqat bir qandaydir shu muammoni qayd etish, shu bilan birga uni yechimiga qaratilgan amaliy takliflarni o'z ichiga qamrab oladi. Terrorizm deyapmiz bugun, ekstremizm deyapmiz. Va shu bilan birga biz shuni qayd etishimiz kerakki, bugun terroristik guruhlarni asosiy qismini yoshlar, ya'ni 30 yoshga yetmagan insonlar tashkil etadi. Nafaqat yoshlar. Bugungi kunda terroristik guruhlarni safida 300 mingga yaqin 18 yoshga to'lmagan yoshlar qurol bilan turli jinoyatkorona faoliyatda ishtirok etmoqdalar. Bu nihoyatda katta muammo. Nima uchun yoshlar? Birinchidan ular tajribasiz. Ular bilan ularni bir qandaydir soxta shiorlar bilan chalg'itib ketish osonroq bo'lishi mumkin. Ikkinchidan ular xalqaro migratsiyaning asosiy qismini tashkil etadi va bugun biz bilamizki, shu migrantlar, ya'ni o'z siyosatchilarda shunday bir sotsiumidan yoki o'z jamiyatidan ajralgan holda ular qarovsiz bo'lib, ularni ham shu jalb etish jarayoni biroz osonroq ko'rinadi. Yoshlar internet tarmog'idan eng ko'p foydalanadi. Internet tarmog'i esa bugun shu jalb etishni uni asosiy vositalardan biri hisoblanadi, tuzog'i hisoblanadi. Va shuning uchun ham yoshlar bilan ishlash nihoyatda muhim. Va bu borada O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyevning xuddi shu hammamizni esimizda qolgan Birlashgan Millatlar Tashkilotining 72-chi bosh assambleyasining majlisida so'zga chiqib, yoshlar haqidagi, yoshlar huquqi haqidagi xalqaro konvensiyani qabul qilish haqidagi tashabbusi nihoyatda katta ahamiyat kasb etadi. Bu yerda gap nima to'g'ri ketyapti? Nima to'g'ri ketyapti? Umumiy xalqaro huquqiy platformani yaratish yoshlar siyosatiga oid. Tamoyillarni yaratish va shu tamoyillar orqali jamiyatlarga, davlatlarga, mamlakatlarga yordam berish. Bu muammo xalqaro muammo, to'g'rimi? Bir alohida mamlakatning muammosi emas. Demak, yondashuv ham xalqaro bo'lish kerak. Ko'p tomonlama bo'lish kerak. Mana shu haqida gap ketyapti. Ko'plar buni tushundi va bugun bu haqida ish ketyapti va buni asosiy yo'nalishlari sifatida bizning prezidentimizni tomonidan ilgari surilgan asosiy fikr radikal oqimlarga qarshi, ekstremizmga qarshi, terrorizmga qarshi faqatgina huquqni muhofaza qiluvchi
tashkilotlarining faoliyati orqali biz bir qandaydir g'alabaga erisha olmaymiz. Biz birinchi navbatda yoshlarimizni ongi uchun, yuragi uchun kurashimiz kerak. Bu yerda ta'lim sohasini takomillashtirish, qaraylar mamlakatimizda qanday katta e'tibor berilyapti, uni isloq qilish uchun. Yoshlar uchun imkoniyatlar yaratish. Ya'ni yoshlarning ma'rifatiga e'tibor. Ma'rifatiga, undan tashqari yoshlar uchun imkoniyat yaratish, iqtisodiy nuqtai nazardan ularga kichik biznesni rivojlantirish uchun kreditlar berish, iqtisodiy muhitni yaxshilash, korrupsiyaga qarshi kurash, bu ham aytgancha radikalizm, ekstremizm asosiy omillaridan biri hisoblanadi. Bu borada, ya'ni bizda hozir mamlakatimizda ishlab chiqilgan dastur, ya'ni bir qandaydir dasturiy bir yondashuv bor desak, yanglishmaymiz, kompleks yondashuv bor va bu borada xalqaro hamjamiyat ham katta bunga e'tibor bermoqda va qo'llab-quvvatlamoqda. Markaziy Osiyoda amalga oshirilayotgan tub islohotlar ham alohida e'tirof qilinmoqda. Mamlakatlar 10 yillab davomida yig'ilib qolgan masalalarni har tomonlama ijobiy tarzda hal qilish uchun muloqot maydonidan keng foydalanmoqdalar. Yaxshi qo'shnichilik va o'zaro manfaatli hamkorlik tobora mustahkamlanmoqda. Shu yilning iyun oyida ilk bora BMT Bosh Assambleyasining mintaqamiz bo'yicha maxsus rezolyutsiyasi qabul qilindi. Mart oyida esa Ostonada birinchi marotaba davlat rahbarlari darajasidagi maslahat kengashi o'tkazildi. Bularning barchasi O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev tomonidan olib borilayotgan mintaqa davlatlari bilan mustahkam hamkorlik aloqalari ustuvorlik kasb etuvchi yangi tashqi siyosatning amaldagi samarasidir. Avvalambor Markaziy Osiyo, uni muhimligi shundan iboratki, u sivilizatsiyalar, madaniyatlar chegarasida joylashgan bo'lib, bugungi kunda dunyo hamjamiyatidagi mana shu asosiy masala sivilizatsion muloqot uchun katta ahamiyat kasb etadi. Qaraylar, qizida bu Markaziy Osiyo davlatlari asosan musulmon aholisiga aksariyatini tashkil etadigan davlatlardan tashkil topgan. Shu bilan birga u Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkilotining eng faol a'zolaridan biri. Bu unikal bir hodisa, boshqa unaqa yo'q. Undan tashqari tarixan markaziy, aynan Markaziy Osiyo Uzoq Sharq, Osiyo bilan Yevropani bog'lovchi asosiy magistral bo'lib kelgan va bugun bu yana bir bor tiklanmoqda. Ko'rib turibmiz, ham temir yo'llar nuqtai nazaridan, ham internet tarmog'i nuqtai nazaridan aynan Markaziy Osiyo bugun mana hozir shunday bir so'z ko'p ishlatiladi, kommunikatsion hub, ya'ni ularni chorrahasi sifatida gavdalanmoqda. Bejiz emaski, iqtisodiy nuqtai nazaridan Markaziy Osiyo yagona katta bir salohiyatga ega bo'lgan bozorga aylanishi bu investorlar uchun ham muhim. Hech bir investor alohida bir kichik iqtisodiyotga kelmaydi. Unga yirik bozor kerak. Markaziy Osiyoda yagona bozorni tuzish, mana bugun shu haqida bu borada prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyevni sayyoh harakatlari bilan katta ishlar olib borilyapti. Bu katta ahamiyat kasb etadi. Mana qaranglar, bir yil mobaynida bir xil davlatlar bilan bizni savdoimiz 2 barobar ko'paydi. Bu aytish oson, lekin iqtisodiyotni tushunadigan odamlar shuni biladiki, faqatgina siyosiy omillar bilan yo'llarni ochish, yangi muhitni yaratish, Markaziy Osiyoda bir-biriga ishonch vaziyatini barpo etish evaziga mana shu olib kelindi. Umuman olganda, Markaziy Osiyodagi bo'layotgan jarayonlar bugun qo'llab-quvvatlanmoqda va aynan bu yangi muhit O'zbekistonni yangilangan tashqi siyosatining hosilasi bo'lganligi ham qayd etilmoqda. Eslatib o'tamiz, O'zbekiston mazkur forumda din erkinligi kabi insonning fundamental huquqini izchil ta'minlayotgani uchun yuksak bahoga sazovor bo'lgan yagona mamlakat bo'ldi. Ushbu xalqaro forum ommaviy axborot vositalari, keng jamoatchilik hamda ekspertlar hamjamiyatida katta qiziqish uyg'otdi. Bu forum o'z formati bo'yicha birinchi bor AQSh tashabbusi bilan o'tkazilishi va bu forumda O'zbekiston vakillari ham ishtirok etdi. Biz uchun muhim jihati mana shu forumda O'zbekiston Respublikasi diniy erkinliklar izchil ta'minlanayotgan mamlakat sifatida yagona bir tahsinga sazovor bo'lgan mamlakatlardan bo'ldi deyishimiz mumkin. Oxirgi 2 yil mobaynida yurtimizda fuqarolarning erkinliklari,
huquqlari va shu qatorida vijdon erkinligini ta'minlash bo'yicha juda katta izchil islohotlar amalga oshirilyapti. Bir qancha minglab fuqarolarning maxsus ro'yxatdan chiqarilishi yoki ilk marotaba katta hajmda afv etilishi, jinoyat sodir etilib, unga pushaymon bo'lgan va tuzalishayotgan fuqarolarga yana qayta jamiyatga, hayotga, oilasiga qaytish imkoniyati berilishi yoki turli xil diniy tashkilotlar faoliyatini yana ham takomillashtirish, ularga erkin faoliyat olib borish uchun sharoitlar yaratib berish yo'lida olib borilayotgan islohotlar albatta jahon hamjamiyatining diqqat e'tiborida bo'lib turibdi deyishimiz mumkin. Jumladan mana joriy yilda respublikamizda Vazirlar Mahkamasining qarori bilan o'sha diniy tashkilotlarni ro'yxatga olish tartibi o'zgartirilishi va bu tartib orqali endi diniy tashkilotlarni Adliya vazirligidan ro'yxatda o'tkazish qoidalari yana ham yengillashtirilganligi, hujjat aylanishini elektron tizimi, davlat xizmatlari orqali amalga oshirilishi kabi bir qancha yengilliklar berildi. Amerika Qo'shma Shtatlari tashqi siyosiy idorasi rahbari Michael Pompeo o'z ma'ruzasida bir qator shu sohaga bag'ishlangan faoliyatni tilga olish bilan birga yagona ijobiy namuna sifatida ko'rsatgan mamlakat bu O'zbekiston Respublikasi bo'ldi. Bu haqiqatdan ham bu yuqorida aytganimdek e'tirof va e'tibor namunasi. U yerda bugungi kunda muhtaram prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev tomonlaridan va tashabbuslari asosida tashkil etilayotgan ma'rifiy islom g'oyalarini targ'ib qilish va bu borada O'zbekistondagi ijobiy qadamlar bevosita ochib berildi. Va xalqaro nufuzli tashkilotlarimizni ochilishi, jumladan Imom Buxoriy xalqaro ilmiy tadqiqot markazi, Imom Termiziy xalqaro ilmiy tadqiqot markazi, O'zbekistondagi islom sivilizatsiyasi markazi, O'zbekiston xalqaro islom akademiyasi kabi bugungi kungacha erishgan yutuqlarimizni taqdim etildi va juda ham ijobiy qabul qilindi. Va Michael Pompeo o'z chiqishlarida O'zbekistonni, demak, bugun biz mana shu o'zini siyosiy irodasiga ega bo'lgan diniy erkinliklarni, demak, bevosita ijobiy tarzda namoyon qila oladigan davlat modeli sifatida bemalol taqdim etish mumkinligini ta'kidlab o'tdi. Matbuot uyida O'zbekiston delegatsiyasi tomonidan maxsus brifing uyushtirildi. Brifingda bir qator nufuzli tashkilotlarni, idoralarni vakillari ishtirok etishdi. Bizning delegatsiya vakillari o'z chiqishlarida, demak, O'zbekistonni bu boradagi ichki va tashqi siyosatini taqdim etish bilan birga u yerdagi idora va tashkilotlarni, tashrif buyurganlarni va jurnalistlarning savollariga atroflicha batafsil javob berib o'tishdi. Bir narsani yana alohida aytmoqchiman. U yerda yana juda ham nufuzli idoralardan vakillar kelgan, jumladan taniqli siyosatchi janob Kolbert o'z chiqishlarida O'zbekistonni dagi bu boradagi tashqi siyosatini va ichki siyosatini to'laqonli ma'qullashini aytib o'tdi. Brifingda 130 dan ortiq millat va elatlar faoliyatini, shuningdek 16 ta diniy konfessiya faoliyatini muvaffaqiyatli ravishda uyg'unlashtirgan ko'p millatli O'zbekiston barqarorlik va bag'rikenglik siyosati doirasida millat va elat vakillari va konfessiya vakillari O'zbekistonni ijtimoiy siyosiy hayotida faol ekanliklarini alohida ta'kidlab o'tildi. O'zbekistonda bir necha marta bo'lgan diniy erkinliklar bo'yicha maxsus elchi janob Braunbek yaqinda O'zbekistonga tashrif buyurib, bu yerdagi ijobiy o'zgarishlarni o'z ko'zi bilan ko'rib haqiqatdan ham e'tirof qilib ketgan edi. U yerda ham nufuzli tashkilotda u o'z so'zini aytdi va shunday yangradiki, O'zbekistondagi bugungi kunda mavjud barqarorlik, bag'rikenglik va tinchlik siyosati nafaqat mamlakatda osoyishtalik, balki mamlakatni, demak, biznes soha vakillari uchun jozibadorligini oshirmoqda. Va Amerika biznesi uchun ham bugun O'zbekiston o'z jozibasini kashf etdi deya oldi. O'zbekiston to'laqonli barcha talablarga, jahon standartlariga va jamiyat talablariga to'laqonli javob bera oladigan mamlakat sifatida xalqaro nufuzli
tashkilotda bo'lib o'tgan anjumanda o'zini ko'rsata oldi va o'z so'zini ayta oldi. Mamlakatimiz temir yo'l tizimi mustaqil davlatimiz bilan birgalikda katta taraqqiyot yo'lini bosib o'tdi. O'tgan chorak asr davomida puxta o'ylangan, uzoq muddatga mo'ljallangan strategiya asosida tarmoqni har tomonlama rivojlantirish bo'yicha ulkan bunyodkorlik ishlari amalga oshirilib. Yurtimizda har yili avgustning birinchi yakshanbasida temir yo'lchilar kunini nishonlash an'anaga aylanib ulgurgan. Ushbu kasb egalari ham mamlakatimiz ravnaqiga munosib hissa qo'shib kelyapti. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev O'zbekiston Respublikasi temir yo'l transporti xodimlari kuni bayrami munosabati bilan o'z kasbiga sadoqatli va fidoi bu insonlarga tabrik yo'lladi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining farmoni bilan soha xodimlaridan bir guruhi O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan transport xodimi, O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan quruvchi, fidokorona xizmatlari uchun mehnat shuhrati, do'stlik ordenlari hamda shuhrat medali bilan taqdirlandi. O'zbekiston 24 telekanali jamoasi nomidan temir yo'lchilarni tabriklagan holda hamkasbim Aziz Kattayevning sohadagi o'zgarishlar va istiqboldagi rejalar haqida hikoya qiluvchi sharhiga navbat beramiz. Ma'lumotlarga ko'ra, bugungi kunda mamlakatimizda tashilayotgan yuklarning 60% yo'lovchilarning esa 75% aynan temir yo'l transporti orqali o'z manziliga yetkaziladi. Respublika iqtisodiyotining qon tomiri deya e'tirof etiladigan O'zbekiston temir yo'llar aksiyadorlik jamiyati tashabbuskorlikni qo'ldan boy bermagan holda yangilikka intilish, eng zamonaviy texnologiyalarni ishlab chiqarishga jalb etishni o'z oldiga maqsad qilgan. So'nggi 2 yil po'lat izlarining olis manzillargacha yetib borishini ta'minladi. Misollarga murojaat qilamiz. Keyingi 2 yil ichida Buxoro shahrini olis Miskin bekati bilan bog'lovchi uzunligi 345 kilometrni tashkil etuvchi yangi temir yo'l qurib ishga tushirildi. Ushbu yo'nalishda 10 yaqin vokzal va stantsiyalar barpo etildi. Zamon talabidan kelib chiqqan holda po'lat izlarni elektrlashtirish masalasi. Bu yo'nalishda ham sezilarli natijalar qo'lga kiritildi. O'tgan yillar mobaynida 1800 kilometrdan ortiq magistrallar elektrlashtirildi. Yirik loyihalardan biri bu Qarshi Termiz temir yo'l liniyasi elektrlashtirish loyihasi bo'lib, bu yil boshida to'liq bitkazilib, elektrifikatsiya qilib, foydalanishga topshirildi. Uning umumiy uzunligi 425 km bo'lib, u yerda 18 mingdan ortiq temir beton ustunlar, 600 dan ortiq ko'ndalang kesimli rus preparatlar o'rnatilgan. Temir yo'l bugun kunda muvaffaqiyatli foydalanib kelinmoqda va yuk va yo'lovchi poyezdlari o'z harakatini ushbu yo'nalishda davom ettirmoqda. Endilikda eski teplovozlar o'rnini zamonaviy, ekologik toza elektr poyezdlari egalladi. Nasaf tezyurar poyezdining qatnovi Termiz shahrigacha uzaytirildi. Bekatlarning yuk o'tkazish imkoniyatlari yanada kengaydi. Yuk tashish hajmi ortib, tan narxi arzonlashmoqda. Yana bir loyiha, Toshkent Bekobod shaharlarini bog'lovchi magistral ham qisqa vaqt ichida to'la elektrlashtirildi. Ayni paytda ikki shahar o'rtasida zamonaviy elektr poyezdlarning muntazam qatnovi amalga oshirilmoqda. Bu esa mazkur hududda yashovchi odamlarni uzog'ini yaqin etdi. E'tiborlisi, elektropoyezd chiptalarining narxi avtobusga qaraganda 2 barobar, yengil avtomobillarga qiyoslaganda 3 marta arzon. Yaqinda esa yana bir xayrli ish amalga oshirildi. Jizzaxdan Mirzacho'lgacha bo'lgan masofada shaharlar aro poyezdlar qatnovi yo'lga qo'yildi. Bu ham olis qishloqlarda yashovchi oddiy odamlarning turmushiga, hayot tarziga qo'shimcha qulayliklar olib keldi. Pop Namangan Andijon elektrlashtirilgan temir yo'l yo'nalishida ham ishlar qizg'in davom etyapti. Pop Namangan Andijon yo'nalishi bo'lib, ushbu liniyaning uzunligi 147 km. U yerda bugun kunda juda ham jadal sur'atlarda ishlar davom ettirilmoqda. U yerda umumiy bo'lib 3200 ga yaqin temir beton ustunlar va 400 ga yaqin ko'ndalang kesimlar o'rnatilishi ko'zda tutilgan. Liniyada bugun kunda 800 dan ortiq ishchi xodimlarimiz va 100 dan ortiq mexanizmlar ishga qo'yilgan. Kelajakdagi rejalarimizdan biri bu juda ham katta loyiha, bu Buxoro-Miskin temir yo'l liniyasini elektrlashtirish hamda undan so'ng Miskin Xiva, Urganch Xiva temir yo'llarini elektrlashtirib, qadimiy shahrimiz bo'lmuş Xiva shahriga Afrosiyob poyezdini olib borish rejalarimizda ham bor. Shahrisabz, Amir Temur shahri. Rim bilan tengdosh 2700 yillik tarixga ega bo'lgan shaharning har bitta obidasida sohibqiron ruhi namoyondek ko'rinadi. Uning sayyohlik salohiyatini oshirish yuzasidan ko'rilayotgan chora-tadbirlar ham yaqin vaqt ichida o'z samarasini namoyon etadi. Qarshi Kitob temir yo'l liniyasining umumiy uzunligi qariyb 124 kilometrdan iborat. Yo'nalish o'z ichiga 3 vokzal, 46 ko'prik va 107 ta boshqa sunniy inshootni oladi. Hozirda Yakkabog', Qamashi va boshqa vokzallarning ham qurilishi tugallangan. Qiymati 58.187 million AQSh dollariga teng bo'lgan loyiha doirasida ayni vaqtda pardozlash, obodonlashtirish ishlari olib borilyapti. Bu ishlarga 300 dan ortiq malakali, tajribali mutaxassislar, 100 ga yaqin zamonaviy temir yo'l texnikalari va avtomobillar jalb qilingan. Ular yordamida hozirgi kunda
2000 dan ortiq temir beton fundament va ankerlar, 2000 ga yaqin temir beton usturlar va shuncha konsollar o'rnatildi. Eng quvonarlisi buni aytishim mumkinki, bu yerda ishlatiladigan asosiy mahsulotlar, ehtiyot qismlar O'zbekiston Respublikasida ishlab chiqarilgan. Yo'lovchilar uchun qulaylik yaratish maqsadida 3 ta zamonaviy vokzallar qurilmoqda. Lokomotiv brigadalari dam olish uchun dam olish uylari qurilmoqda. Hamda qo'riqlash otryadi xodimlari uchun 2 qavatli zamonaviy bino qurilmoqda. Ushbu elektrlantirish ishlari nihoyasiga yetgach, Qarshi-Kitob temir yo'l liniyasida poyezdlar harakat tezligi 135%ga oshadi. Toshkent, Samarqand, Qarshi, Kitob yo'nalishidagi yagona turistik marshrut. Tez orada ishga tushirilishi ko'zda tutilgan ushbu yo'nalish xalqaro turizmni kengaytirishda muhim ahamiyat kasb etadi. O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyati o'z faoliyatida xalqaro qatnovlarni kengaytirishga ham alohida e'tibor qaratyapti. Xususan Toshkentdan Ostona, Bishkek shaharlariga poyezdlar harakati yo'lga qo'yilgani turizm rivojlanishida qo'shimcha imkoniyatlar yaratdi. Yo'llarni elektrlashtirish jarayonida 20 dan ziyod elektr ta'minoti korxonalari barpo etildi. Keyingi yillarda 16 ta yangi vokzal qurildi. 10 ta vokzalda tubdan qayta ta'mirlash ishlari amalga oshirildi. Poytaxtimizda o'zining me'moriy yechimi, betakrorligi bilan hamdo'stlik davlatlarida yagona deb e'tirof etilayotgan Janubiy vokzal binosi qad rostladi va zamon talabiga mos shart-sharoitlar yaratildi. Ana shular hisobiga keyingi yillar ichida tarmoqda yo'lovchilarga xizmat ko'rsatish hajmi 2 barobarga, yuk tashish esa 2.1 martaga ko'paydi. Yoki 2017 yilda 68 million tonnaga yaqin yuk tashilgan. Shuningdek 22 million nafarga yaqin yo'lovchi o'z manziliga eltib qo'yildi. Bu 2016 yilga nisbatan yuk tashish 105%ga, yo'lovchilar qatnovi 102.5%ga oshganini ko'rsatadi. Korxonalardagi modernizatsiya tufayli sohaning eksport salohiyati ortib bormoqda. Mahsulotlar sifatini ko'tarish maqsadida 2017-2018 yillarda reja asosida zamonaviy tejamkor stanoklar kelib, olib kelib, sotib olib o'rnatildi va hozir ular ishlatilmoqda. Buning natijasida bizning korxonamizning ishlab chiqarish hajmi o'sdi. Korxonamiz eksport yo'nalishini rivojlantirmoqda. 2017 yilda Rossiya Federatsiyasi va Qozog'iston Respublikasiga 8 ta yangi yo'lovchi vagonlarini sotgan bo'lsak, 2018 yilda bu ishlarni yanada ko'lamini kengaytirib, Rossiya Federatsiyasi, Qozog'iston va Belarusiya davlatiga 12 ta yangi vagonlarni va ularning kuzovini yetkazib berish bo'yicha shartnoma tuzilgan. Poytaxtimizda yana bir yirik loyiha, ochiq usulda bunyod etilayotgan metro qurilishi ham temir yo'lchilar zimmasiga ishonib topshirildi. Hozirgi vaqtda Toshkent metropolitenining Sergeli Olmazor, Do'stlik Rohat Qo'yliq bozori yo'nalishlarida qurilish ishlari jadal sur'atlar bilan olib borilmoqda. 2019 yil Navruz umumxalq bayrami arafasida foydalanishga topshirilishi ko'zda tutilgan Do'stlik Rohat Qo'yliq bozori metro liniyasining uzunligi 11 km tashkil etadi. Ushbu yo'nalishda 7 ta zamonaviy bekat bunyod etiladi. Mazkur loyiha to'liq amalga oshirilgach, aholiga transport xizmat ko'rsatish ko'lami va sifati yanada ortadi. Metroning har bir bekati o'ziga xos me'moriy usulda bezatiladi. Bundan tashqari temir yo'lchilar shahar va qishloqlarimizni obod etish, hududlarda barpo etilayotgan mahobatli ko'priklar, yo'l o'tkazgich inshootlari qurilishida ham faol ishtirok etishyapti. Oxirgi yillarda poytaxtning Muqimiy ko'chasida hamda Shimoliy vokzal yonida mahobatli ko'priklar va murakkab yo'l o'tkazgich inshooti tarmoqqa qarashli ko'prik qurilish stressi mutaxassislari va bunyodkorlari tomonidan amalga oshirildi. Ayni kunda poytaxtimizning Bunyodkor va Cho'ponota ko'chalari kesishmasida ham yana bir yirik va zamonaviy ko'prik qurilishi nihoyasiga yetkazilmoqda. Mazkur yo'l o'tkazgichning umumiy uzunligi qariyb 670, balandligi esa 8 metrni tashkil etadi. Kengligi 24 metrga teng bo'lgan ushbu mahobatli inshootning yonida uzunligi 124 metrga teng bo'lgan 2 ta piyodalar o'tish ko'prigi quriladi. 6 yo'lakdan iborat bo'lgan bu yo'l o'tkazgich soatiga 20 mingdan ortiq avtomobillarni o'tkazish imkoniyatini beradi. Ma'lumotlarga ko'ra, 2018 yilda temir yo'lchilar tomonidan 7 ta ko'prik va yo'l o'tkazgich bunyod etiladi. Ular nafaqat aholiga qulaylik yaratadi, balki yurtimiz chiroyiga chiroy, ko'rkiga ko'rk bag'ishlaydi. Shuni ham e'tirof etish joizki, temir yo'lchilar obod qishloq, obod mahalla harakatida ham fidoilik ko'rsatib faol qatnashmoqdalar. Yangi turar joylar, maktab va bolalar bog'chalari, ijtimoiy soha obyektlari qurilishini amalga oshirishmoqda. Ularning mehnati
va fidoyiligi bilan poytaxtimizda bir necha madaniyat va istirohat bog'lari qurildi. Temir yo'lchilarning an'anaviy kasb bayramlariga bag'ishlangan tantanalarda ana shu qo'lga kiritilgan yutuqlar mamnuniyat bilan e'tirof etildi. Oldinda bundan-da ulkan loyihalarni amalga oshirish bilan bog'liq mas'uliyatli vazifalar turganligi ta'kidlandi. Unda O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyevning O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyati jamoasiga tabrigi o'qib eshitildi. Tabrikda ta'kidlanganidek, bugungi kunda O'zbekiston temir yo'llari mintaqaviy transport koridorining eng muhim bo'g'ini sifatida xalqaro temir yo'llar tashuv tizimida munosib o'rin egallaydi. Bu borada amalga oshirilgan katta ko'lamdagi ishlarning barchasi iqtisodiyotimizda yuksak natijalarni qo'lga kiritishga asos bo'lmoqda. O'zbekiston Respublikasi prezidentining farmoniga ko'ra, islohotlar rivojida alohida hissa qo'shib kelayotgan sohaning bir guruh xodimlariga davlatimizning yuksak mukofotlari tantanali ravishda topshirildi. Temir yo'lchilarining kasb bayramida respublikamizning prezidenti Shavkat Miromonov bizga bergan mana shu katta ishonchi davlat mukofotlari bilan taqdirlashi barchamizni yanada ruhlantirib yubordi. Mana shu berilgan mukofot meni yanada ilhomlantiradi, yanada quvvat beradi va vatanimni ishonchini oqlashga harakat qilaman. 2018 yil men uchun tarix varaqalariga yoziladigan kun bo'ldi. Xushaloq bayram, yil ayoli nominatsiyasi hamda davlatimiz tomonidan berilgan mehnat shuhrat ordeni. Oynayi jahon orqali butun O'zbekiston temir yo'lchilarini kasb bayrami bilan chin dildan muborakbod etaman. Shuningdek, tarmoqda namuna ko'rsatib mehnat qilib kelayotgan bir guruh xodimlar esa faxriy temir yo'lchi ko'krak nishoni bilan taqdirlandi. Temir yo'l o'tgan joyda albatta farovonlik, rivojlanish, taraqqiyot bo'ladi. Zamonaviy korxonalar, ijtimoiy soha obyektlari bunyod etiladi. Katta hajmda obodonlashtirish ishlari olib boriladi. Tarmoq jamoalari bugungi kunda ham ana shu maqsadda ko'plab yirik loyihalarni, xayrli ishlarni amalga oshirmoqdalar. Bu esa mamlakatimizning yanada taraqqiy etishi, xalqimiz turmush farovonligining bundan-da yuksalishida yangi imkoniyat larni yaratadi. Tinch yurtda farovonlik bo'ladi. Farovonlik bor yurtni esa e'tirof etishadi. O'zbekistonda ro'y berayotgan o'zgarish va yangilanishlarni dunyo geografiyasida munosib o'ringa tepating va ochiq oshkora hamkorlik bo'yicha salmoqli nufuzga ega bo'lib borayotganimizni xorijlik do'stlarimiz yurtimizdagi islohotlar bilan tengma-teng sharhlab borishmoqda. Hozirgi sharhimiz taniqli siyosatchilar, xalqaro ekspertlar va tahlilchilarning jahoniy e'tiroflari haqida bo'ladi. Haftadagi O'zbekiston taraqqiyotiga oid muhim fikrlar orasida iqtisodiy o'zgarishlarga katta e'tibor qaratilgan Xalqaro valyuta fondi delegatsiyasining mamlakatimizga tashrifi yakunlari bo'yicha e'lon qilingan hisobotida taraqqiyot istiqbollari tilga olinadi. Ekspertlarning ta'kidlashlaricha, valyuta bozorini liberalizatsiya qilish tashqi savdo aylanmasining 2018 yil birinchi yarmida o'sishiga xizmat qildi. Biroq eksportning asosiy ulushini tashkil etuvchi xomashyo tovarlari narxining oshishi 2019 yilga kelib to'xtashi mumkin. Shu bilan birga tashqi savdo
dagi risk unchalik yuqori bo'lmaydi. Bu yirik valyuta zaxirasi va tashqi qarzlarning kamayishi, imtiyozli sharoitlarning yaratilishi bilan bog'liq. Shunga qaramasdan, prognozlarga qaraganda yaqin yillarda tashqi saldo ijobiydan salbiyga o'zgaradi. Bu iqtisodiyotdagi investitsiyalar va jamg'armalar munosabatlaridagi o'zgarishlar bilan bog'liq va jalb qilinayotgan investitsiyalarni faqat olqishlash mumkin. Hamdo'stlik press klubi O'zbekiston iqtisodiyotiga jalb qilingan xorijiy investitsiyalarning o'zlashtirilishi 2017 yilda 2016 yilga nisbatan 1.4 baravarga oshib, 2.4 milliard dollarga yetganiga e'tibor qaratadi. Bunga kelib O'zbekiston xorijiy investorlar uchun viza rejimini yengillashtirdi va xorijiy investitsiyalar kiritilgan korxonalarni ro'yxatdan o'tkazish uchun yagona oyna rejimini joriy etdi. Prezident Shavkat Mirziyoyev investorlarning huquq va manfaatlarini himoya qiluvchi samarali ma'muriy huquqiy mexanizmlarni, bozordagi raqobatni rivojlantirish, shuningdek mazkur sohadagi qonunchilikning amaliyot bilan uyg'unligini ta'minlashni ko'zda tutgan yangi investitsion qonunchilikni ishlab chiqib, uni qabul qilish vazifasini belgilab berdi. Singapurning Issa Global kompaniyasi O'zbekistonda o'z biznesini ochmoqchi. Tashkilot direktorining so'zlariga ko'ra, kompaniya Nukusda Qizilmiya ildizidan polifabrikatlar va tayyor mahsulotlar ishlab chiqarishga mo'ljallangan korxona ochishni rejalashtirgan. Shuningdek, kompaniya vakillari 2018 yilning 22-23 avgust kunlari o'tadigan Toshkent viloyatida biznesni amalga oshirish forumida ham ishtirok etishadi. Kompaniya rejalaridan Toshkent shahrida 120 o'rinlik Singapur xususiy shifoxonasi bo'limini ochish ham o'rin olgan. Britaniyaning Travel Sunday Times jurnalida turizm mavzusiga e'tibor beriladi. O'zingiz uchun buyuk ipak yo'li sirlarini oching sarlavhali maqolasida muallif o'quvchilarni O'zbekiston bo'ylab 11 kunlik tur davomida afsonaviy savdo yo'lining eng yodda qoluvchi joylarini tomosha qilishga chaqiradi. Bugun O'zbekistonga safar uyushtirib, mahalliy an'analar, milliy oshxona, qishloq ahlining hayoti va Toshkent, Samarqand, Buxoro hamda Xiva shaharlarining tarixiy obidalari bilan yaqindan tanishish imkoniyati mavjud. Buyuk ipak yo'lining bo'y-bastini ko'rsatib radigan yagona mamlakat bo'lsa bu O'zbekistondir. Afsonaviy savdo yo'lining yuragida qimmatbaho xazina yashirin deyiladi maqolada. Yakuniga yetgan haftada poytaxtimizda tennis bo'yicha o'smirlar va yoshlar o'rtasida xalqaro turnir bo'lib o'tdi. Yakkalik bahslarining finalida hamyurtimiz Sergey Fomin ruminiyalik Sebastian Gima bilan kortga tushdi. Bahsda tennischimiz raqibidan har jihatdan ustun ekanini namoyish etdi. 6-3, 6-2 hisobda g'olib chiqdi. Har haftamiz shu kabi yaxshi yangiliklarga boy bo'laversin. Bu tahlilnoma dasturi edi. Kelasi haftada yaxshi yangiliklar bilan uchrashuvchi. Sog' bo'ling.